Assalomu alaykum, Shovon Chorvani ashaddiy obunachilari, chorvador do'sti birodarlar. Shuhratjon kattaroq, bo'yi katta, chiroyli, sifat surati a'lo bo'lsa, ozgina sozgina, lekin manfaatli video qiling. Чтобы biz shunday telefon qilib alo desak, ish bitadigan, arzonroq, hamyonbop, hamma bopidan topib qo'ying yoki ko'rib maza qilaylik degan aka ukalarimizga mana bunday shakldagi video съёмка mizni boshlayapmiz. Video boshida, akalar, bittadan layk bosib qo'ying. Xudo xohlasa, kimgadir foydangiz tegib qoladi. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishloq, Toshloq mahallasida, Akmal akamni xonadonlarida juma kuni, 14 avgust 2026 yilda video съёмка miz bo'lyapti. Ekrandagi nomerlar 24 ga 7 sizlar uchun aloqadagi, ukalar. Telegram, WhatsApp, Imo, ijtimoiy tarmoqlarda hammasi bor. Hozir Akmal akadan barcha ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Videoda xato kamchiliklar, boshqalar bo'lsa, to'liq ma'lumotini yana o'zlari batafsil berib o'taveradilar. Hozir Akmal akaga yuzlanamiz. Assalomu alaykum, Shuhrat aka. Alaykum assalom. Aka. Assalomu alaykum, Shovon Chorvani ashaddiy obunachilari. Bittadan laykni bosib, iliq fikrlarni yozinglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Bugun juma aksiyasi bo'ladi. Juma aksiyasi. Вообще. Obunachilarga. Xo'p, qaysi tomondan boshlaymiz, aka? Mana shu kichkina tarafdan Juma boshlaymiz. aksiya deb aldab olib, Yo. boshlab, Shuhrat videoni aka. oxirigacha ko'rib, keyin so'kib yozishga Videoda ketishmasin, oxirigacha aka. ko'rishsin. Shunaqa 1 metrli novvos qo'yib beraman, videoda oxirigacha ko'rishsa deng. Shuhratjon, 1 metr ekan mana shu. 95 plyusga olishsin. Hop, 95 plyusda yemoq ichmog'i. Yemoq ichmog'i bir hafta. Bir hafta. Sinab olishaveradi. Hop, dastlabki. Dastlabki vodiy bo'ylab o'ylashmasin. Tog'dag'a Tez kelishamiz. Tog'dag'i kelishilgan holda chiqib ketaveradi. Ikki kishiga bitta ham sotilyaptimi, aka? 4 kishiga bitta ham sotamiz. Plastikka savdo bor. Savdo bor. Narxi? Narxi 13,5. 13,5. Yashang, otangizga rahmat. Bo'ladi. 13 million 200 ming. 13 million 200 ming. Otangga rahmat deb layk bosmaganlar layk bosib, поделиться qilsin. 13 millionga vodiy bo'ylab yetkazib beraman. Baraka. Bu endi boshqa gap, aka. Вот это другие deyiladi. Вот это другой. Hop, Вот это совсем другой nima deydimi? Ruscha gapiraverasiz, ishkilar. Mana. Akam aytadi, mana Abror ruschani o'rganib olibsan deydi. Hop, ikkinchi variant, aka ukalar. Bu bitta o'zi. Hazil huzul qilamiz. Hop. Qo'ylari 1,5 plyusda bo'lsa kerak, yana bilmayman. 1,5 ga olishaversin, Shuhratjon. Hop. Gilos olmas deydimi? Hop. Mana, hurmatli obunachilar, aka, buni millat qanaqa hali zoti Millatini. qilmoqchiman. To'rtta tuyoq bitta kallaga To'rtta beramiz. tuyoq bitta kallaga olishsin. Hop, mana arqa nuqtalari bonus, a? Bonus. Jonivor, sho'xroq ekan. Sog'lik salomatligidan dalolat bo'lsa kerak. Mana, obunachilar, mana. Yemoq ichmoq sinovdan o'tgan. Sababi mana qorin chiqyapti. Bu suv bilan chiqib qolmaydi bu qorin. Sal sho'xroq ekan. Hop. Bu qog'ozlar nushqutini ham yeb qo'yadi-da. To'yg'anini bilmas ekan. Eshakdan chiqqan nushqitni yemasa hisob emas deydi-yu. Hop. Akmal aka, buni nechi pul? Aka, bu obunachilarga juma Shuhratjon. aksiya deb ja haligi bilib bilmay gapirib berdim shekilli. 14 million desam, so'kib berasiz. Ha. Yo, biz so'kmaymiz, obunachilar so'kadi. 13 million 700 ming. 13 million 700 ming. Bo'ladi, qanaqa qilib gapiring, aka. 13,5 ga xayri sunnatiga o'tib beraman. Baraka. Endi bu molga o'tsa, aka, 500 ming, 1 million o'tiladi molga. U qo'yga o'tiladi 50 ming, 100 ming. Mana endi mana Sababi ikkitasini qo'yga katta foyda qo'yib Ikkitasi bo'lmaydi. bitta Bunga ham katta foyda qo'yib molga ham bo'lmaydi. Bu aytyapman. Qo'yni 9 millionga olishsa, buni 13 14 ga olishyapti. Hop. Sizni qiynayapti, ana shu 1,7 shekilda, ana shu bo'ylari, aka, o'lchab qo'yingchi. 1,7, 1,8 chiqyapti. Hop. Bu birinchisi, aka. Mana bu birinchisi. Hop, mana, hurmatli obunachilar, chorvadan do'sti birodarlar, sizlarga ko'p maqtab, haligi bu molni egasiga patxanlik qilishni keragi yo'q, lekin mana korpuslarga ahamiyat beringlar. Mana shu to'lib chiqadi, xudo xohlasa, mana tulab netib, sifat sorta ideal holatda turgan, sog'lik salomatlik joyida mollarimiz, akalar. Mana Hop, bu ikkinchisi. ikkinchisi. Buni ham bo'yi shunaqa. Ha, bu ikkalasi Bunisi bir. jinday uzunroq, bunisi kaltaroq, lekin bunisi to'lacharoq, narigisi sal boshqacharoq, akalar. Bir-birini xato kamchiliklarni bir-biri yovib ketaveradi. Xohlasalaring ikki kishi bitta, xohlasalaring bittasini, xohlasalaring ikkitasini Jupini. juplab olaverasizlar. Hozir narxini Akmal akamdan eshitamiz. Shuhratjon, jupini oladigan bo'lsa, 16 milliondan 16 xayr sunnatiga million bitta so'mdan, 32 beraman. million so'mga 32 million savdosi bor. Savdosi Tanlab bor. olishsachi? Mana qarang, 16 milliondan tanlab olsin. 15 million 700 mingdan jupiga ketaveradi. Baraka. 15 million 700 dan Jupiga jupiga ketaveradi. ketaveradi, 16 milliondan tanlab tanlab olsin. olaverasizlar. Ozgina savdo xayri hamma narsasi bor aka ukalar. Mana yerda bitta Oxirgi varianti. Yemga tayyori bor. Yemga tayyor. Maylarni bitta ko'rsatib qo'ydik aka ashiylarni. Mana. Handalak Jon deydimi? hisobi suzmaydimi? Yo'q, yuvosh. Mana akalar. O'ta yuvosh. Xudo xohlasa mana ola paroda ishqibozlariga jinday shoxi bor ekan. Bu qulog'idagisi 48 ga 30 ga buni ham 1.7 1.8 chiqadi aka, 1.10 chiqmasa kerak, yana Shu bilmayman. narigilar bilan teng. Shuhratjon. Narigilarni teng ekan. Mana kalla qismlari aka ukalar. Buni ham yechib Yechib ko'rsatib berasizmi beraymi? aka? Pushti tumshuq ekan a? Mana. Molni uzunligini ko'ring. Jon hisobi. Aka, u tepaga ham aylantirib yetaveravering, buni joyingiz kichkina ekan. Nima deydi, molingiz chuqurga tushib qolib, xuddi haligi qo'yga o'xshab ko'rinib qolyapti. Ochig'i-da, siz o'zingizga ham Mana. ziyon bo'lmasin, obunachilar ham ko'rib maza qilsin aytadi, kimdir olib maza qilsin, kimdir ko'rib deydi mana. Olishmasa ham bittada laykni bosib qo'yishsin. Mana jon hisobi. Xo'p, bo'ylarini aytdik, mana yurish turishi, sog'lik, salomatlik hamma yo'q joyida akalar. Bir hafta kafolati yana bor. Lokatsiya tashlab berishadi, imkoningiz bo'lsa tepasiga kelib ko'rib oling aka ukalar.